Jinoyatchilik va huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish, fuqarolarning harakatlanish xavfsizliklarini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan Farg'ona viloyatida keng qamrovli xavfsiz hudud maxsus tezkor profilaktik tadbir o'tkazildi. İçki İşler Vazirliği, Cemaat Hafsızlığı Departamenti taşabusu bilan Farg'ona viloyatida hafsız hudud keng qamrovli profilaktik tadbirlari o'tkazildi. Farg'ona viloyat hududidagi bugungi holat yo'l harakati qoidalari buzilishi profilaktikasini olib borish va yo'l transport hodisalarini oldin olish chora-tadbirlari samaradorligini oshirish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga oid fundamental amaliy va innovatsion tadqiqotlarni o'tkazishni taqozo etmoqda. Hozirgi kundagi dolzarb muammolardan biri haydovchilarning o'qitilishi va ularning bilim saviyasi. Yo'l transport hodisalari sodir bo'lmasligi uchun rul boshqaruvidagi insonda yetarlicha bilim bo'lishi zarur. Haydovchilik guvohnomasini olish uchun maxsus o'quv kurslarida olingan bilim kelajakda avtomobil boshqarishdagi eng asosiy omildir. Keng qamrovli profilaktik tadbirlar davomida avtomaktablar faoliyati o'rganildi. O'quvchilar haydovchilik guvohnomasini olish uchun albatta belgilangan muddatdagi o'quv kurslariga muntazam qatnashishi, yo'l belgilaridan tortib avtomobilning konstruksiyasigacha bo'lgan bilimlarni olishi lozim. Shundan so'nggina avtomobil boshqarish mumkin bo'ladi. Nazorat tadbir doirasida o'quv avtomobillarining texnik holati ham ko'zdan kechirildi. Avtomaktabda texnik holati nosoz bo'lgan va noqonuniy ravishda qayta jihozlangan transport vositalarining harakatlariga chek qo'yilib, mazkur holatlar yuzasidan tegishli choralar ko'rildi. O'tkazilayotgan keng qamrovli tadbirlar davomida yo'lovchi tashuvchi transport vositalarining texnik holatini nazorat qilish maqsadida yo'lovchi tashuvchi faoliyat bilan shug'ullanuvchi 30 ta korxonalardan yo'lga chiqqan 186 ta transport vositasi tekshirilib, ularning 42 tasi talabga javob bermasligi aniqlandi. Ularning haydovchilari va korxonalar mas'ullariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi hamda transport vositalari jarima maydoniga olib kirildi. Reydlarda 16 ta holatda transport vositalari tegishli ruxsatsiz, noqonuniy ravishda qayta jihozlanganligi aniqlanib, haydovchilarga nisbatan ma'muriy hujjatlar rasmiylashtirildi hamda transport vositalarining harakati vaqtincha taqiqlandi. Tadbir davomida yo'l infratuzilmasini yaxshilash maqsadida yo'llarda jami 404 dona yo'l belgilari o'rnatildi. 329 dona yo'l belgilari almashtirildi. 174 km uzunlikda yo'l yotiq chiziqlari qaytadan chizildi. 5 dona avtotransportlar va piyodalar harakatini tartibga soluvchi svetofor qurilmalari o'rnatildi. 25 ta joyda piyodalar o'tish joylari chizildi. Bu yerda o'quvchilarimiz qatnovi juda ham ko'p edi. Shuning uchun biz xavotir olardik. Biz yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga yozma murojaat qildik va murojaatimizni to'g'ri inobatga olishdi va ularga katta minnatdorchilik bildiramiz. Shuningdek, tadbir davomida O'zbekiston tumani hududidan asosan yuk tashuvchi transport vositalari harakatlanuvchi yo'lga belgilangan me'yordan ortiq yuk ortib harakatlangan haydovchilarni aniqlash maqsadida maxsus ko'chma tarozilar o'rnatildi. Xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari davomida transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish maqsadida viloyatdagi 42 ta avtomobillarga servis xizmat ko'rsatish hamda kuzov ta'mirlash ustaxonalari faoliyati o'rganildi. O'rganishlar davomida transport vositalarining 45 juft davlat raqam belgilari va ularning 44 dona qayd etish guvohnomalari aniqlanib, tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Qidiruv e'lon qilingan 5 ta transport vositasi aniqlanib, jarima maydoniga joylashtirildi. 2 ta holatda narkotik va psixotrop moddalar aniqlanib, hududiy ichki ishlar bo'limlariga topshirildi. O'tkazilgan tadbirlar davomida transport vositalarining tegishli hujjatlari bilan birgalikda avtomobillarning o'zi ham sinchiklab ko'zdan kechirildi. Ushbu Gentra avtomobili ham to'xtatilganda avtomobil yukxonasida sovuq qurollar borligi aniqlandi. Gentra rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirilganda yukxonasidan sovuq qurollar chiqdi. Ushbu avtomobil haydovchisi esa nafaqat o'zining balki o'zgalarning hayotini xavf ostiga qoldirib, texnik holati talab darajasida bo'lmagan qo'lbola usulda tayyorlangan tirkamada yuk tashish qoidasini buzib harakatlandi. Bir hafta davomida olib borilgan kunduzgi va tungi reyd tadbirlari davomida jami 9369 ta yo'l harakati qoida buzarliklari aniqlanib, 3437 ta transport vositalari vaqtinchalik jarima maydonlariga joylashtirildi. Hozirda xavfsiz hudud profilaktik tadbiri barcha viloyatlarda davom etmoqda.